Qo'shiqqa aylandi har bir kalomim. Men she'r o'qiganim yarashdi juda. Xudoyim baxsh etgan uzoq umrimni savurmoq istamam huda behuda. Men she'rlar yozmayman o'z ko'nglim uchun. Mening she'rlarimda xalq dardi yashar. Shu bitta misramdan uyg'onar ochun, shu bitta satrimdan kuch olar bashar. Iddao, inkorlar men uchun emas. Men axir yomg'irman, bir tomchimasman. Kimlardir bashorat qilgani kabi faqat alla aytib o'tmoqchimasman. Ayol qo'llarida qilichmi, qalam, muhimi qalbida yashar muhabbat. Nodira umrini qirqqan qayg'ular mening hayotimda bo'lmagay albat. Hecham mahv etolmas zebu ziynatlar, mast aylab qo'ymagay tillolar sehri. Shohlar taxtidan ham azizdir menga shu munis xalqimning ixlosi, mehri. Tuproq e'zozlasa ungay giyoh ham, quyosh erkalasa ochilgay g'uncha. Duo qiling meni, do'stlar, azizlar, sharqning ovoziga aylangunimcha.